Bismillahirrohmanirrohim. Savol beryaptilar. Hozirgi zamonda ayollar agar avratlari tomonidan tekshiruv qilib, ya'ni o'zi qilinsa va avratiga o'zi apparati kirishligi bilan tahorat buziladimi yo'qmi? Yoki o'sha o'zi apparat kirgandan keyin suyuqlik kelsa, o'sha bilan tahorat buziladimi yo'qmi? Aslida ayol kishini avratini ushlashi bilan ham tahorat buziladi degan aksar ulamolar. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlarida man massa zakarahu falyatawaddo degan hadis bor. Kim avratini ushlasa tahorat qilsin degan hadis. Mana buni ba'zi ulamolar aytganki, erkak ham ayol ham degan. Ya'ni erkak o'zini avratini ushlasa ham tahorat qiladi, tahorati buziladi. Biron avratini ushlasa ham tahorati buziladi. Ushlaganda ham, ushlanganda ham. Xuddi shunday ayollar ham degan ba'zi ulamolar. Ayolning avratini, ya'ni aynan jinsiy avratini ushlasa, bu bilan tahorat buziladi. Ushlagan ayolni va ushlangan ayolni ham tahorati buziladi degan. Bunda aksar ulamolar o'sha qo'l qopsiz o'zini ushlasa degan yoki bir matoni ustidan emas, o'zini to'g'ridan-to'g'ri ushlasa, shunda tahorat buziladi degan. Demak, hozir bir ayol mana bu o'zini mana shu o'zi qildiradigan bo'lsa, bu holatda albatta uni o'zi qilayotgan doktor avratini ushlashga majbur bo'ladi. Natijada bu ayolning ikkalasini ham tahorati buziladi deyishgan. Bu birinchidan, mana bu birinchi shubha, ya'ni tahorat buzilishligiga. Ikkinchi shubha, o'zi apparatini tiqqanligidan keyin mana bunda albatta ayol kishidan nimadir chiqadi. O'shani kirgizib keyin chiqargandan keyin o'sha suyuqlik, qandaydir suyuqlik chiqadi. Natijada bu chiqishligi bilan ulamolar aytgandek, kullu ma kharaja min as-sabilayn yanqudul wudu deyishgan. Ikkita inson avratdan chiqadigan, ikki avratdan oldi va orqa avratidan chiqadigan har qanday narsa tahorati buzadi deyishgan. Hattoki u toza narsa bo'lsa ham. Shuning uchun masalan, ba'zida masalan insonning buyragida tosh bo'ladi. Gohida o'sha tosh bav qilganda u siydik yo'lidan chiqib keladi. U aslida tosh toza, lekin nima bo'lganda ham ikkita avrat yo'lini biridan chiqdimi, bu bilan tahorat buziladi deyishgan. Shuning uchun aslida ayol o'zi qilinganda to'g'ri, siydik yo'liga o'zi qilinmaydi. U boshqa yo'l. Lekin bunda nima bo'lganda ham bilib bo'lmaydi. U apparatni kirgizilgandan keyin chiqayotgan suyuqlik bu siydik yo'ldan chiqyaptimi yoki bashadon yo'ldan chiqyaptimi? Mana shuni bilib bo'lmagandan keyin shubhali bo'lib qoladi. Aslida biz oldin savoliga javob berganda aytgandik, ayollardan tabiiy vidilena kelishligi aslida tahoratni buzmaydi. O tabiiy vidilena, ya'ni o siydik yo'ldan kelmaydi, chunki tahorat buzadigan deganda ikkita yo'ldan kelish, ikkita najosat yo'ldan chiqqan narsalar buzadi dedik. Siydik yo'lidan va axlat yo'ldan chiqqan narsalar buzadi. Lekin bu vidilena kelganda agar bu bachadondan, ya'ni matka tomonidan keladigan bo'lsa, o'shaning yo'llardan keladiganda bu narsani o yuqoridagi sabiylikdan chiqqan, ikki yo'ldan chiqqan narsa deyilmaydi. Shuning uchun unda tahorat buzilmaydi degandik. Lekin bu tabiiy holatdagi chiqqan narsalarda, tabiiy ayollarda chiqadigan narsada. Lekin endi bu apparat kirgizilinganligidan chiqsa, bu bilan shubha tug'iladi. G'olibizzon deyiladi arab tilida, ya'ni kuchli gumon paydo bo'ladi. Bu ehtimol o'sha apparat kirgizilishligi oqibatida siydik yo'lidan chiqqan bo'lishi mumkin biror narsa, suyuqlik degan shubha paydo bo'ladi. Shu bilan tahorat buziladi deyiladi, ehtiyot yuzasidan ham. Chunki masalan inson uxlaganda tahorati buziladi deyilgan shariatda. Aslida uxlashni o'zi tahorati buzmaydi, to'g'ri. Lekin uxlaganda odatda bir narsa chiqib ketadi insondan. Shuning uchun tahorati buziladi. Ana endi u ham xuddi shunga qiyoslanadi. Nimadir chiqib ketadi bundan, shu apparat bilan o'zi qilganda deb. Shu bilan uni tahorati buziladi deyiladi. Allohu a'lam.